Assalomu alaykum. Mening shirindan shakar jajji o'g'il qizlarim, sog'liklaringiz yaxshimi? Barakalla bolajonlar. Uyingizdagilarning, oyjonlaringizning, dadajonlaringizning sog'liklari yaxshimi? Barakalla bolajonlar. Oilalaringizning aytganlarini qilib yuribsizlarmi? Barakalla bolajonlar. Bugun men sizlar bilan mana bunday idish tovoqlardan mana bunday qozonni uzatishni o'rgataman bolajonlar. Buning uchun bizlarga oddiy mana bunday karton qog'ozlar kerak bo'ladi bolajonlar. Hozir men sizlarga qozonni qanday qilib yasalishini o'rgataman. Sizlarga qirqimlarini jo'natganman bolajonlar. Qirqimlarini rasmlarini ko'rgan bo'lsangizlar, qirqib tayyor qilib olgandirsizlar bolajonlar. Men bu qozonni yasashda issiq yelimdan foydalanyapman bolajonlar. Sizlar oddiy yelimdan ham foydalansangizlar bo'ladi. Agar oddiy yelimdan yopishtira olmasangizlar, oilalaringizdan iltimos qilsangizlar, issiq yelimdan foydalanib yopishtirishga yordam berishadi bolajonlar. Lekin aslo o'zlaringiz bajarmanglar. Bizlar bunday uy jihozlaridan, oshxona jihozlaridan kundalik faoliyatlarimizda foydalanib kelamiz, to'g'rimi bolajonlar? Juda ham to'g'ri. Ulguryapsizlarmi bolajonlar? Barakalla. Tayyor holatga olib keldik. Mana qozonchamiz tayyor bo'ldi bolajonlar. Ko'rdingizlarmi? Barakalla bolajonlar. Endi unga mana bunday ushlash joylari bo'ladi. Qozonlarimizning quloqlari bo'ladi, juda ham to'g'ri. Quloqlarini ham yapıştırıp olanız bolajonlar. Quloqlarini yapıştırıp aldık. Qozonimiz haqida topishmoq kim biladi bolajonlar? Kelinglar, o'zim ayta qolay. Ko'zi bitta, qulog'i to'rtta. Bu nima edi bolajonlar? Juda ham to'g'ri. Qozon. Lekin bizning qozonimizning hozir quloqi nechta? Barakalla, ikkita. Endi qozonimizga nima yetishmayapti bolajonlar? Juda ham to'g'ri. Qopqoq. Mana qopqog'ini ham yopib oldik bolajonlar. Qopqoqga oddiygina mana baklashkaning qopqog'ini yelimlab oldim bolajonlar. Buni ushlasangizlar oson ochib yopishimiz uchun kerak bo'ladi bolajonlar. Bugungi faoliyatimizni yoqdimi bolajonlar? Barakalla bolajonlar. Mana siz ham shunday qozonni yasab menga rasmini yoki videosini jo'nating bolajonlar. Sizlar bilan kelgusi faoliyatimizgacha xayrlashaman. Xayr, sog' va omon bo'ling bolajonlar.